Siyasi vaziyetler, dünya iqtisodi, fan texnika, biz Sultan ekranida. Bek zerikdi Xitoydan. Cho'chak turpandan, mayli qo'mil qarmaydan, ko'rli oqsuv qizil suv, Urumchi ham Oltoydan. Kucha yaykan, Uchturpan, Qashqar xotin ham Boydan, hamma joyda, har joyda bek zerikdi Xitoydan. Zulmidan Xitoyning sig'dirolmay alamni, qaynab teshib ey jahon, qo'lga oldim qalamni. Zarzisidan zulmning xabardor qilib olamni, bayon qildim kirishdim, zerikdim bu Xitoydan. Üzün bilmey xitingni izah tatmay so'raysan, so'rib bilib har ishda oldimizni to'raysan. Bilib olsak ilangni yana bizni gollaysan. Aldamcham qizil ko'z zerikdim sen Xitoydan. Ko'p bo'lsa-mu qo'rman polo asak do'raysan. Mehmon qilsak poloda nadi ko'rsang tovlaysan. Kundi bersak kundi yeb qanmaysan ham to'ymaysan. Yuzi qalin to'ymug'ur zerikdim sen Xitoydan. Qo'shtilliq bo'p deb bizga zo'rlab tangdim tilingni. Ana tilini yo'qtish ekan. Bildik dilingni, mümkün emas yo'qtish tepib olgan yo'lingni, ana tilini cheklagan zerikdim sen Xitoydan. İttifaqlıq eydab, bar ayni bikitding, Xitoylarni ko'tirib Uyg'urimni yiqitding. Melli yashay to'xta deb, qonlarimni eqitding, bilgech endi uyingni zerikdim sen Xitoydan. Qonunchilik davlati deb atading o'zingni, o'zing terib chataqni qisib olding ko'zingni. Amal qilmay qonunga inkor qilding so'zingni, adolatdan chetnikan zerikdim sen Xitoydan. Bekchiroylik bekmizlik Yazgan her bir şuarı tolaş aslida senin konu xumarın. Şu yosunda el aldaş, kalbindeki tumarın, quruq şuar taksikeç zeriktin sen Xitoydan. Xizmetçingmo, saqchangmo, ügendi şu paraga, qilch iş bijirmaz, pul tushmisi araga. Kesilidin saqaymaz, erişmisi darga. Qalbi mecruh saqaymaz, zeriktim sen Xitoydan. Ticaretde, xizmette, hamminini aldaysan, odimilik axlaqda zada olga basmaysan. Üzüngni deb, nepni deb, hamma ishda yanmaysan. Odamga xos xislat yo'q, zerikdim sen Xitoydan. Ko'chminingni vatanga pidoyi qilib avatding, biz yeyotgan nonlarni bir yalmapla yeb qilmay, ya'ni sen Xinjiang bizning davatding, nomus yo'q, ori yo'q. Zerikdim sen Xitoydan. Bayroq tiklab masjidda olamni tan qoldirding, oz kelgandek mollani o'z yo'lidan qaydirding. Qizil naqsh etkizib el oldida chandirding. Fashistlarning ulgisi zerikdim sen Xitoydan. Musulmonlik burchini ado qilsa xorlading. Qarıştırıp İslamga toxtumiding harmiding, ya ishingding xuyingdin cehennemge barmiding. Sana lanet, ming lanet, zerikdim sen Xitoydan. Sözlesek ger haq uchun, biz bölgünçi terörçi, dopa atlas keysekmo, bolduq yana g'ururchi. Men o'zim pak deyelmez, hatta kichik bo'richi. Qarchaplab ügengen zerikdim sen Xitoydan. Amroq bo'lsaq nimiga shuni darhol cheklading? Cheklasangmo hammani murodingga yetmiding. Bo'ldi to'ydiq desekmo, ketkizmiding, ketmiding. Hörlük izlep, deydep zerikdim sen Xitoydan. Nimeni qilsak zadla bizning ta'tir sening o'ng, nima tersak zadla sening pishiq bizning to'ng. Sharab qussak biz bilan, bizning kichik sening cho'ng. O'zim debla yashagan zerikdim sen Xitoydan. Bayliq to'la vatanda faqat bizla boy emas. Yashaydigan Xitoylar quyosh emas, oy emas. Meni valsang Uyg'urim chopadigan tay emas, amdi topgan o'shingni zerikdim sen Xitoydan. Aldanmayla ey do'stlar. Ular bergan shu pulga ketiversek bu yolda aylimiz bir qulga. Xudo haqqi Uyg'urim, kirmayli biz bu yo'lga. Tili yumshoq dilikir, zerikdim sen Xitoydan. Bilib qo'ygan Uyg'urim, vataningni, aslingni, yo'qitib dilingni, quritmoqchi naslingni. Uyuz saqla topsan, ashu go'zal paslingni. Avlod uchun, el uchun zerikdim sen Xitoydan. Qo'rqsang bo'zak qiladi, bu Xitoyning odati. Bosh egmasak keladi Uyg'urning saodati. Tiz pikmayli har sabda, keldi ishning soati. Saodatga intilib zerikdim sen Xitoydan. Sözlep baktım, köp qetim, ya dilimiz o'xshamaz. O'ylab baktım bek uzoq, ya dilimiz o'xshamaz. Hech narsamiz o'xshamaz. Cho'nga ko'rash to'xtamaz, majbur qilding ko'rashga, zerikdim sen Xitoydan. Nima qilsang qil Xitoy, sana endi boqmayman. Mayli qo'rqit ya oldida, sularingda oqmayman. Oltin karvat bersam, endi hargiz yotmayman. Oldamchi ham yolg'onchi zerikdim sen Xitoydan. Yo'qtayla Xitoyni. Barcha Uyg'ur birlashib, atlanmasak endi biz ketar vijdon kirlashib, keltirayli hurlikni aql bilan tirishib, ishiltayli aqlni zerikdik biz Xitoydan.